kimyoning asosiy tushunchalari yettinchi savolni ishlashga harakat qilib ko'ramiz demak yettinchi savolda aytyaptiki oltmish sakkiz gramm vodorod sulfidi va 17 yetti gramm fasfindan iborat aralashmaning miqdorini aniqlang demak vodorod sulfidimizni massasi oltmish sakkiz gram, gram. Uh, pohash uchimiz ya'ni fasfinning massasi o'n yetti gramm demak buni ikkalasini biz miqdorlar yig'indisini topishimiz kerak demak vodorod sulfidimizning bir moli malyar massasiga teng bo'lganligi uchun demak o'ttiz to'rt grammga teng a bizga oltmish sakkiz gram berilganligi uchun biz uning molini topadigan bo'lsak javob ikki mol chiqadi ana endi phsh uchni hisoblaydigan bo'lsak bu ham bir moli emerani hisoblaydigan bo'lsangiz demak 34 to'rt bo'ladi demak xo'sh uh, bizga 17 yetti berilganligi uchun demak x deydigan bo'lsak bu 0.5 mol bo'ladi ana endi mollar yig'indisi uh, vodorotsulfidimiz 2 mol fosfinimiz 0.5 mol jami 2.5 mol demak javob b javob hisoblanadi ana endi shu masalani biz ikkinchi usulda bajarib ko'ramiz ikkinchi usulga e'tibor beradigan bo'lsak fasfin ham hop vodorod sulfit ham ikkalasining ham emeri o'ttiz to'rt gramga teng mana o'ttiz to'rt gramm taqsim molga teng buni ham emeri o'ttiz to'rt gramm taqsim molga teng demak bu bizda juda judayam oson usul hisoblanadi ya'ni testda yutishga imkon beradi ya'ni qanday yutamiz vaqtdan yutishga yordam beradi endi demak bu vodorod sulfidimiz oltmish sakkiz gramm phuchimiz o'n yetti gramm demak qo'shib chiqamiz shu ikkalasini oltmish sakkizga qo'shamiz o'n yettini demak sakkizga yettini qo'shadigan bo'lsak o'n besh bir yodda oltiga birni qo'shadigan bo'lsak yetti sakson besh gramm bo'ladi demak ikkala moddaning og'irligi sakson besh gramm bo'ladigan bo'lsa ikkala moddaning maliar massasi bir moli o'ttiz to'rt gramm hisoblanadi sakson besh grammi nechi mol hisoblanadi desak to'g'ridan to'g'ri javob chiqadi ikki yarim mol chiqadi yana o'sha javob b javob xuddi shu masalani biz uchinchi usulda ham bajarib ko'ramiz uchinchi usul demak ikkita modda berilgan vodorod sulfidi fasfin demak buni massasi 68 gram, sakkiz gramm buni massasi o'n yetti gramm demak buni emeri o'ttiz to'rt gramm taqsim mol buning emeri o'ttiz to'rt gramm taqsim mol demak kimyoda shunday formula ki, borki molni topmoqchi bo'lsangiz moddaning massasini moddaning maliyar massasiga bo'lamiz demak massasi oltmish sakkiz E, maliar massasi 34 to'rt demak grammlar qisqarib ketadi 68 34 o'ttiz to'rtga bo'ladiganbo'ls demak bu 2 mol o'n yettini o'ttiz to'rtga bo'lsaniz demak nol butun besh grammlar qisqarib ketganligi uchun demak nol mol ikkalasini qo'shib qo'ysak demak javob ikki butun mol hisoblanadi bunda ham javob o'sha b javob bo'ladi